Assalomu alaykum hammaga. Akalar, do'konimizga xudo xohlasa zo'r-zo'r yangiliklar kelishni boshladi. Sekin bitta tanishtirib o'tamiz. Uragan miylarimiz sotuvda, 350 talik disklarimiz kelgan. Keyin ko'pchilik katta original arra so'ray turadi. 500 talik 40 tish hamda 60 tishli arralarimiz kelgan, akalar. Hop, 30 talik 5 kompressorlarimizni turidan bor. 400 talik алмазный disklar, kafel, granit, мрамор larga. Keyin katta-katta muqiraydigan steplerlarimiz kelgan. Bu steplerimiz ST 50 hamda ST 64 muqqacha uradi. Keyingi steplerimiz PN 851 modeli. Mana shunaqa katta-katta o'qlarni ham bemalol uradi. Водяной коронка lar har xilidan. Hop, keyin juda ham ko'pchilik so'ray turgan кафельный швабра lar. Kafel, eynak kesgan, akalar, juda zo'r bo'ladi. 120 lik kafellar bemalol kesib beraveradi. Hop, keyin temirchi akalarimizga 180 talik temir kesadigan торцовка miz yetib kelgan. Болгарка tosh shunday tushib ketaveradi. Kompressor bloklarimiz bor. Сварка kempinglarni turidan bor, akalar. Impuls, EPA, 3 fazani zo'r-zo'r kempinglari kelgan. 3 fazali сварка lar. Impuls 280 lik kemping ham kelgan. Juda ko'pchilik so'ray turadi. Qo'y mashinkalarimiz har xilidan bor. 50 talik 5 shumli kompressorlarimiz ham assortimenti zo'r, xudo xohlasa. Kimgadir qiziq bo'lsa, akalar, pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Keyin juda ko'pchilik so'ray turgan kempingda наконечник, втулка, гнездо. Hop, 220si 3 faza 24 kada, 3 faza 36 kadani ham hamma narsalar bor. Запчасть larimiz kelgan har xilidan. Kimgadir qiziq bo'lsa, akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.